Qudag'ay, biletlar sotilishi avvalgiga qaraganda ozgina sekinlashdi, chunki dahuya gap so'zlar bo'ldi, ko'p gap eshakka yo'q nahuy deydi. Qarangizlar, sizlar uchun skidka. 10 ta olganga 2 ta podarka, 5 ta olganga 1 ta podarka. Bilet olish uchun ekraningizdagi raqamlarga bemalol murojaat qilaverasiz. Dunyoni qaysi tochkasidan turib o'ynasangiz ham, agar sizga mana bu mashinalardan bittasi chiqib ketsa, mashinada yo pulni sanab olaverasiz. Menga mashining nahoy kerak desa, shunday kelasiz, mashinada pulni sanab olasiz dollar tarzida. Yo boshqa davlatda bo'lsangiz, pulni jo'natilib beriladi. Shuning uchun ekraningizda ko'rib turgan 3675 raqamlarimizda Sberbank, Telegram sizga o'yin haqida to'liq ma'lumot kerak bo'ladigan bo'lsa, Telegramga murojaat qilasiz, bolalar o'zi sizga cho'tka javob beradi. Shuning uchun 5 ta olsangiz bitta podarka, 6-chisi avtomatik podarak tarzida boradi. 10 ta olsangiz 12 ta bo'lib biletingiz yetib boradi. To'ylar muborak, omadingiz sanab ko'ring, mana bayirlarni любой bittasini o'tib olsangiz, pulini sana olasiz. Bu bayirlardan tashqari 2 million rubl plyuslari qo'yilgan, ya'ni 20 ming dollar. Tars to'ylar muborak. Bosamiz. Mana shu raqamlarga chiqaverasizlar. 3675, 666, 3675. Bosing Qudag'ay.